Yo bola, barchaga salom. Bugun sizlar bilan DLC Shomurodov kanali va bugun sizlar bilan klansni qanday qilib tezda 1 million qilishni o'rgatib o'taman. Video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Yilning oxirigacha 2000 ta bo'laylik. Qani bo'lmasam ketdik. Bu uchun do'stlar DLCga kirib olamiz. Mana do'stlar kiryapti. Xo'sh, mana do'stlar DLCga ham qoldik. Bonuslarni olamiz. Xo'sh, bitta-bitta bonus olamiz. Ozgina qotyapti do'stlar. Xo'sh, bonusni ol. Xo'sh, endi chiqamiz do'stlar. Mana chiqdik. Hozir bu bonuslarni ham olib olay. Oy do'stlar, ozgina internet yaxshi emas, qotyapti do'stlar. Xo'sh, chiqamiz bundan, bunga kiramiz. Do'stlar, hali meni urvinim mana 68. Sizlar necha yozib ketinglar. Xo'sh do'stlar. Mana transferda Kvarashxeliyani qutlaganman. Do'stlar, agar shu video 15 ta like yig'sa, kanalimni afzal qilaman do'stlar. Mana do'stlar, klansni qanday qilib 1 million qilamiz bittaga. Xo'sh, qidirishda bosaverasizlar do'stlar. Xo'sh, bosaverasizlar. Ular bo'lmaydi. Mana 1 million chiqdi do'stlar. Qo'shilib olasizlar. Mana do'stlar, 2 million do'stlar. Mana shunga qo'shilib oldik do'stlar, mana. History. Mana do'stlar, mana bu yerda hech narsa ochilmagan bo'lsa ham do'stlar, hammasi masalan mana 2 milliongacha borgan, mana shu yergacha fitichka bo'lib olingan bo'ladi. Hech ham xavotir olib o'tirmang. Bir kundan keyin shunday bo'ladi do'stlar. Xo'sh, mana ko'rib turganlaringizdek klansni shunday qilib 1 million emas, 2 million ham qildik do'stlar. Xo'sh, video shulardan iborat edi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xo'sh, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lganingiz menga katta motivatsiya beradi va shunaqa videolardan ko'p chiqaraman. Xayr do'stlar.